yanındaki fakat men senge o'xshab hech olmadim. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, uni chidadi qaytmaydi hech, unga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, uni chidadi qaytmaydi hech, unga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Lekin qiladi sabr yuragim, sizni bugun xiyonatingda ko'zlarim ko'rdi bugun yo'g'onlaringni. Sanaman bugun ketding mendan so'nggi bor, sezaman sensiz yashash bo'lmaydi so'ng. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, uni chidadi qaytmaydi hech, menga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, uni chidadi qaytmaydi hech, menga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. O'tdi minglab azoblar chekib o'tdun, badani butun, lekin yuragida qon. So'ngra esa berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq. Qiz esa alo deya javob, nechun kechasi bilan aloqalar band degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob? Axir xiyonat deganlari shu emasmi? Axir hammasi shundan boshlanmasmi? Tunni kun o'ylab ketganingga sabab topolmadim. Shundaki faqat men senga o'xshab hech olmadim. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, uni chidadi qaytmaydi hech, menga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim